دانشم بارسم آلوم عادی بیتی ایش خانه ده عادی خادم قچه ماشینه آله سنده سمونگه پولیخ با من دیده کمری اوچو بشگه اوندن کاره ساتو سینچی جنتر برو بش قاره رنگلی اون اوچ مینگه جنتر برو بش مخلین دیچ قرلگه چکن اینده بش کنگت نیسانشگه جنتر برو بش جنتر برو بش قاره رنگلی اون اوچ مینگه جنتر برو بش جنتر برو بش جنتر برو بش قاره رنگلی اون اوچ مینگه جنتر برو بش جنتر برو بش جنتر برو بش السلام علیکم برادرلر زررسز سیمرمقچی بولغان انسانلار اچون بیست تریناروفکا سیمرمقچی بولغانلار اچون سامیونوان رد جنشین جنشین محصولاتلارنی تاکلیف قیلمیز بو محصولاتلارمیز کپسولا حالاتیده بولادی بر آیده کمیده 12-15 kilogramgacha yoki 7-10 kilogramgacha semirtirib beradi. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka, boshqa shaharlarga через pochta bemalol. Video ostidagi nomerlarga telefon qilib ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Mana aka Abbos akaning qizi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz zo'rmisiz? Va alaykum assalom. Siz zo'rmisiz? Salomatingiz yaxshimi? Xudoga shukr aka, rahmat. Jonisson? Rahmat. Qanaqasiz, yaxshi keldingizmi? Bular sopaverasiz, u odam bu yoqdan qilaver. Mana shu qator o'zingizniki bo'ladi. Yo, mana ha, yo'qdan tepadan o'zi ko'rdim-da, qarab yangilanglar bor aka yana. Obunachilaringizni ko'rishib olyapman. Assalomu alaykum Jahongir Rus obunachilari, aziz o'rtoqlar, tuzumisizlar, salomatmisizlar, uzoq yaqindan kuzatib turgan musofir yurtimizni kuzatgan akalarimiz, ukalarimiz hammanglar salomatmisizlar. Qanaqasiz? Bugun 14 yanvar bayram kuni ekan, aka. Bugun mushuklarning bayrami ekan-da. Hammani tabriklab qolaman sizlarga. Himoya qilganlarning bayramimi, armiyaga borganlarning, erkaklarning bayramida. Aka, qanaqa yangiliklar bor? Qaysi mashinalardan ko'ramiz? Xo'p, yangiliklar bor. Sveji yangiliklar olib keldik. Oldingi safar obzorlaringizda ko'rsatganlarimizni уже bir 6-7 tasini sotdik. Xo'p, yangilardan olib kirib qo'ydik, zo'rlardan olib kirib qo'ydik. Bugun sizni obunachilaringizga qiziqroq bo'ladigan Mercedes salonli mashina Mercedes emas-u? Mercedes yaqinroq. Nimasi? Ana videosini qo'ydim. Bir Lacetti'ni tekshirdik-ku, Gentra'ni. Bozordan tashqari obunachimiz olgan ekan. Instagram'ga hamma joyga qo'ydim, shu qilib. Qanaqa chiqdi haqiqatan ham telefon bo'lmadi bizga, mana mashina. Yo'q, yo'q, bo'ldi. Menga telefon qilishdi. Sizning nomingizdan Jahongir o'zingizni kuzatib turamiz. Ashaddiy obunachilarimiz deb telefon qilishdi, ko'rib berasizlarmi deb. Bo'ldi, bo'ldi dedi. Uni ham kelgan, u mashinani tega o'sha gapirib o'tib ketdik, o'sha joyimiz ozgina chala bo'lib qopti. Videoda aytilmagan. Ha, videoda aytilmagan joyimiz ozgina chala bo'lib qopti. U mashinaning yili o'sha 2006-2007 ekanda yili. 1.6 Lacetti ekan. Lacetti'ni jenter qilishgan, ikkita krilo kapot almashgan, fara almashgan, keyin uni polni kraski sepilgan, padukni sepilgan, kraski sepilgan. O'shanda Lacetti'ni jenter qilib, misol programma urishgan, 18 programma mashinaning yilini 18 qilishganda, o'shaning uchun kuzovni boshqa raqam chiqqan, o'tdi. Anaqasini aytganda, Lacetti kuzov, bu yerda programmasini tekshirganimizni bildingizmi? Bu o'sha programmani o'sha 18 urib qo'ygan, jentra qilib qo'ygan. Programmani ham jentra qilgan. Ha, jentra qilgan. O'zi 13gacha chiqqanmi? Lacetti avtomobil. Shunaqa, ha, 13gacha chiqqan do'stlar. O'sha narsani agar Abbos aka tekshirib bermaganda, yaxshigina tushunib bo'lar edi. Bu ham endi Allohdan, endi biz ham jamastiramiz. Ha, loyiha, ular ham xursand bo'lib ketishdi, shunaqa bo'lib keldi. Endi sabab yo'q qoldi shu. Qaysi mashinani ko'ramiz aka? Xo'p. Bu yerdan boshlayib qolaylik, keyin bundan o'tamiz. Xo'p, yangi Best Probeklardan ko'ramiz. Bu ham Jahongir Best Probeklar narxi ko'tarilib qoldi. Narxlar ko'tarilganmi hozirroq? Ha, ko'tarildi. Kissim-chissimga sezilar, sezilmas narxni olib yana mashinada tortilib qoldi. Ko'chada ham sal qimmat bo'lib qoldi. O'sha olishimizdan ko'chadan ham sal kissim-chussim qimmat bo'lib qoldi. Best probegimiz mana holati. Bu yangi sveji. Oldingi hafta mashinalarni 6-7 ta sotilib ketdi уже. O'sha bozor olib chiqqanlari. Ha, biz hamma narsasi bor. Look-fuk. O'sha mayitfonimni
Bakı o kinop ki çıkardıysa yok. Koyun hemen esası var. Şu stalli. Oynalar zavatsızki uzun kora atıldı. Narx qanaqa endi mashinani? Xo'p, narxi necha? Jahongir narxidan olib ko'tarilgan hisobiga men oldingi videolaringizni ham aytganman. 16900 qilib beraman. Bonusiga polikmi, chexolmi, nima pulutmi, nima bo'lsa qo'yib beraman deganman. Kelishdi. O'zimizdan klientlar kelishdi. Siz saytingizdan emas, o'zimizdan klientlar qilib berdik. Chiroyli qilib, o'sha ko'rmalarini qilib, xursand qilib klientlarni chiqarib yubordik. Bu sveji maşınlı, bitti şu hazı, bitti bespreveğimiz tuttu. Kengi bitti ok ogenimiz, gazlar hemen, 4. pekeliğinde gazlar hemen, 3700 kilometre yürgen. O ne, az korsatı otağımız o ne, video abzorlarızdı. Ki şimdi ahir kança bu? Bunun ahirge takılgen ahir şey, Cihang'ın 17 bası bir aramız. 17? 17 bası bir aramız ucu. Bazarda yani şu 17-3, 17 aramı çıkıp oldu ahir. Ben kelisi 17 bası bir varam. Sakarlı geldim şu. Ha, nasıl bu mu? Bonus? Kurmana dedi. Kurmanası gelme. Yani kevirsin, korsankı bir aramız. Rossiyadagi vatandoshlarimiz diqqatiga reklama emas, tavsiya bermoqchiman. Agarda siz Rossiyadan turib yaqinlaringizga eng zo'r kursda pul yubormoqchi bo'lsangiz, unda sizlarga TSPA ilovasini tavsiya etaman. TSPA orqali siz Rossiyadan turib yaqinlaringizni Uzkartiga, Humo kartasiga, gaz suv svetlariga, telefonlariga va internet provayderlariga eng zo'r kursda pul yuborishingiz mumkin. TSPA ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni xursand qiling. Siz ham bir ishlatib ko'ring, hali bizga rahmat aytas. Do'stlar, Jahongir o'z obunachilari uchun qoradan qoradan tugatamizmi yoki kurs o'tkazib turasizmi? Men bu yoqdan kurs o'tkazib turamiz. Bu 22 22 avtomat. Yo'q, 23 bu. 23 narigisi. 23 2000 yurgan kilometr. Yurgani 2000. Ha, bu baraka bo'ldi. Sotildimi? Ha, 16500 ga. Yaxshi insonlar o'zimizdan qadrdorlik kelib qolishuvdi. Qurlab ketishdi. Ha, kaltini bevordik. Bozorda shunaqa Jahongir anaqa bor. O'sha baraka qilgandan keyin kaltini berib qo'yamiz, xotirjam mana. Hech ocholmaydi. Kalt o'zligida turishadi, xotirjamda, ketib turishadi. O'sha soat 5-6 da bozor tugagandan keyin olib chiqib beramiz, olib chiqib berdingizchi. To'lovlarni to'lab. Mana mashina 2000 yurgan, 23 kuz bilan texpas bilan 23 16500 ga baraka bo'ldi bu. Kraskalar toza. Xuddi shunaqa variantdagi bormi yana aka? Xo'p, qanaqasi? 16500 ga yana shundan topib bera olasiz. 16500 ga 2023 shu atrofida yurgan, 2000 3000 yurgan. O'shan yaqinrog'i bor. Bormi? Ko'rsatamiz buni ham. Xo'p, bu ham mana 22. Jahongir? 2022 avtomat do'stlar, buni ham ko'rib ketamiz. 25 ming yurgan ekan. Xo'sh, kapotni ochib o'tib ko'raylikmi? ABS tormozlari bor. Buni ham o'sha benzinda. Buni ham benzinda ekan. Ha, benzinda, bu ham o'sha tayyorlab qo'ydik buni. Buni bildingizmi qaysi mashinaligini? Ya. Motorlari yuvilmagan dedimmi? Ha. Oldingi videongizni o'shani mana tayyorlab qo'ydik, cho'tka qilib qo'ydik motorlargacha. Yuvib olib chiqdingiz. Ha, akkumulyatorlargacha mana kachir bo'lib, chiroyli qilib qo'ydik. Asad aka, ustalarini mayerovka qilib, keramika qilib tayyor qilib qo'ydik, minishga tayyor qilib. Kevurishadi. Buni ham chiroyli narxlarda qilib beramiz. Salon urilgan ekan. Ha, tayyorlovka ruxsati bor. Oldi orqa amerikanka. Yaxshi flut qo'yilgan. Orqalarida endi mana o'zimizdan stoymentlar bor edi. Zo'r so'raymiz. Xo'p, buni qancha deyapsiz aka? Jahongir, buni oldingi obzoringizda 16200mi, 16500 deydi. Esimda yo'q lekin. Ha, buni tayyor qilib qo'ydi uji. Ha. Buni taqalligan narxini 16000 qilib beramiz. 16000 ga. Ha. Voy, aning yaqinroq dedimmi? Buni o'sha 22-25000 yurgan. 16 bo'lsa buni beramiz. Oldi amerikanki, orqa optiri, tayyorlovka ruxsati bor, keramika, payrovka qilingan.
tayyor holati. Mana bu chaki. Xo'p. Bitta ma'nosini ko'rsatib o'ra qolaylik, keyin men o'rtadan olib ketamiz. Xo'p. Hozir esimdan chiqib qolgan mashina ko'pdi. 22 mi deyman bu ham? Bu ham 22 ekan. 22 lik uchi ikkita qoldi. İki üçte kaldı. Otken bazar kopyada. Ha kopyaydı. Satıp dışarıya hemen sana. Bana bunu yapayım. Şu abiyesi var. Hemen esası var. Tayyar bu ya. Avtomat karokke. Kraskeleri toptazı. 35 bin yürüyen. 35 bin yürüttü. Radnoy kraske dostlar. He. Halat bunu yapayım. Sveci. Halatını gördük bunu. Buni ham orqa orqasi optira, oldi amerikanki. Aha. Bu ham tayyor panirovka qilib chiroyli qilib qo'yganmiz. Narxini oxirgi taqalgan narxini 15800 bo'lsa berib yuboramiz. 15800 ga ketadi. Ha, 15800 bo'lsa buni ham berib yuboramiz. Oxirgi taqalgan narxi. Endi Sveji mana tayyor zo'rini olib kirdik. 23 15600 yurgan. 2023. Bittimas 15600 km yuribdi. Mejigard. Aha, Mejigard pultlari bor. Malibu rol. Hop, salonni ko'rsatib ketdim. Men Premierniki qimmatini qo'yilgan, o'sha original qo'yilgan. Aha. Xitoymiz, o'zimiz qo'ygan emas, Premierniki rol. Rolü hemen genel. Hop, karı mecigat, kenge yakşı. Çiholu. Çiholu bu, koji. Allah orta, çura. 17.8. Gazı bu, 4. pekeliğine. Gazı geçe bu oraya gelme. Gazı geçe bu. Sayıyor. Yürgen uzunluğu halalı. Kraskes 100 boy job. Tekşir o genimiz. Holat yaxshi. 17810miz. Kelisi yana tepasi savdosini qilaman, orqalarini ko'rsatib o'tasiz. Aka obunachilar qancha qilib beramiz bu mashinani? Siz obunachilaringizgami? Ha. Siz obunachilaringizga arzon qilib beramiz. 17.5 bo'ladi. 17.5 ming bo'lsa, siz obunachilaringizga chiroyli narx beramiz. Kelsa, mashina tayyor. Nech pul tiqilgan mashinaga mana shunga? Mashinaga nech pul tiqilgan, tiqilganini bilmayman. Rasxotini endi bab egalari biladi. Biz ham shu egalardan olganmiz. Olib endi tirichilik qilamiz. O'sha Premierniki o'zi $350 shunaqa turadi yangisi. Mali bu bari rol. 200 neç pul? $220 mı? $200 mı? Ama detaylı. Ketet de bir misim, bir yana misim ketken. Şuna katırıp ketken. Şu navrotun ozu gibi kâme de bir yana mi ketken. Kâme de. Ben şu halat diye gelin. Şu halat gelişip kâme de bir yana mi $2000 ketken. Gaz var, Allah orta çırap. Gelesi yıkılıyken ben stoykaları, tayrokaları var. Bitti bana tizilinge joy yamıyor. Boşuna ideal halatdı. Ben de motorlarını kursu otamız. Allah dedim ha boşuna. Ben bu ventilator Hawaii'lente vereken yani kiti. Divino'ya geldi. Divino koşuluyla. Kansiyeri yani bir emala küçültedi. O skop jenteriler de öz bilirsiniz. Ahmet bilirsiniz. Ventilator yanıge depen yetili koşuşuyordu yani. Yetteki yaz diyem. Kansiyeri yok yürüsüyem. Bitti de küçültmeydi bana. Yaxshi sovut beradi, radiator. Yaxshi sovut berib, bemalol mazza qilib yurishadi. Qaysi bor aka yana ko'rishga? Xo'p, keyin bunisi bor. Yili necha buni? Buni 22. 22 do'stlar. 22 rul, mali 22 bar. Yurgani shu 15 ming. Buni ham mana boyiga bar mana buni bar farqi bor. Hali bu bar. Hali bu rul. Qimmatroq bu. Ha, u Premierniki originali. Bu o'zimiz chiqqani. Mejigat pult. Holatlari. Daje hidini ham bilib turayotgan bo'lsangiz, zapaska hali tushmagan, o'zini haloli. Ishlatilmagan zapaska bo'lmadi sizlar. Balonlari ham yangi turibdi. Ha, yumshoq, to'rtta yumshoq yaxshi balon qo'yilgan.
tayinroq ruxsati bor. Oldi Amerikan kor qoptiri, buni ham bitta oldini ko'rsatamiz. Qancha so'rayapsiz bunga aka? Buni 17 davomiz. Aha. Buni ham oxirgi taqadigan narxi 16800 bo'lsa beramiz buni. 16800 ga ketadi mana. Ha. Mana holatlari. Mashina benzinda bo'lsa. Ha, bemalol. O'zini halol. Kimga qiziq bo'lsa, aloqangiz qurishadi. Qaysi mashina bo'lgan? Xo'p, bunimiz bor. 2000. Bu ham 22. 22 ekan o'zlar bu ham. Amerikan kafari. Optra bo'lsa kerak. Ha? Optra ham orqasi. Ha, ha. Qoralar. Ko'pi o'zi bizni aytaman sizga. Ana hobbi deydi. Navrot qilib sotamiz. Tayyor bu ham, kelishadi, haydabga turishadi. Jahongir bu oldingi videolaringizdan 22 kit 3ta qopdi. Buni ham o'sha skidki qilib chiroyli narxladi. Siz obunachilaringizga kelishsa. Buni ham narxini taqaligani o'sha 15700 bo'lsa berib yuboraman. 15000? Ha, 700 bo'lsa. 700. Yurgani 46000. 46000 yurgan. Kraskasi toza. Bitta qo'l haydalgan mashina. Holati mana. Tayyor. Qaysilar bo'lgan aka? Xo'p, bitta mana oqimizni ham ko'rsatib ketamiz. Oq-oq deshuvdi. Obunachilaringiz ham telefon qilib, oqdan ham bormi, oqdan ham bo'lsa chiqaringlar deshuvdi. Mana bitta oq olib kelib qo'ydik. 23 4-chi paketini gazlanib mana orqa optiri oldi Amerikanki holati 3700 yurgan kraskalari top toza. Bu ham xuddi shunday do'stlar. Amerikanki optiri 23 avtomat korobka. Radnoy kraskalari. Kraskasi top toza 3700 yurgan. 3700 probeg bo'libdi hali endi. Gaz qo'yilganmi endi? Gaz 4-chi paketini gazlari mana. Propanmi? Propan. Mejigar pult. Mana holatlar ichlaridan bitta olib ko'rsatasiz. Do'stlar mana. Bitta soat yo'q ekan bunda ham. Mana propanlari, o'sha tabletka deyishadi-ku. Zapaskani o'rnida. Ha, 35 talik tabletka. Qancha tayyor buni? Buni 17 davomiz. Buni ham kelishi chiroyli narxlarda qilib beramiz. 17 dan o'tib beradigan joyimiz bor. O'tib beramiz. Chiroyli narxlarda qilib beramiz. Keyin bu yoqdan yengilarimiz 20 da kirgan. 20 dan ko'rsatib o'tamiz. Yaxshi insonlardan olib keldik. Jahongir bitta qo'l haydalgan mashinani olib keldik. Kiti 20 amiz bor. Do'stlar, 2020 avtomat korobka qorasidan ko'ramiz. Kraska qanaqaki? Kraska toza, bizda mana bunaqa narsa bor. Kraskasi bo'lsa, kraskasi bor deb aytamiz. Toza bo'lsa, toza deymiz. Yurgani 44000 bo'lgan ekan. O'zini haloli bitta qo'l mashina. Mana holati. ABS tormozlari hamma bu benzinda. Benzinda. Ha, holati mana ko'ring. Bu ham glasi qilingan. O'zini holatida turibdi bu Jahongir. Beljigarit bor. Skromniy variant. Endi kimga misol, kimgadir bunaqasi, kimgadir navrotli qizroq bo'ladi. Narx qanaqaga buni? Jahongir buni 14700 olamiz. 14700. Ha, 14700 olamiz. Kraskasi toza, 44000 yurgan, hal 44000 ga o'tmadi, 43500 mi shunaqa bo'lgan. Buni ham kelishsa 14500 bo'lsa, buni berib yuboramiz. 14 oxiri. 14500. 14700 olamiz. 14500 berib yuboramiz. Kraskasi toza. Ana endi qizilroq varianti 20. Bu ham. Ha. Kraskasi top toza. Bu qanaqadir navrotlar bormi? Ancha navroti bor. Buni hozir etishim spiskga qo'rishim kerak. O'shaning uchun ko'rsatib o'tamiz buni ham.
bitti holatini. 20 115 ming yurgan. Aha, qo'shiluvchi. Holatini bitta ko'rsatib o'tasiz. Bu mer salon qilingan. Mer salon. Hamma narsa ishlaydi. Knopkalar hammasi sizdenlar, knopkalar bu yerda, legrovka qilganlari. Xo'p, mana sizdenlar hammasi mana buni ko'rsangiz, mana ishlaydi o'zi. Roll bar, cruise mam signallar bor, 3 xil signal qo'yib qo'ygan mashinaga. Daje mana bilayotgan bo'lsa signal beryapti. Oldi orqaga odam o'tgan bo'lsa, ha, parktroniklar bor o'zida. Migat qiladi o'zi. Yani 115 ming ko'rsatib turibdi. Mana holati bu yoni ham. Tomlari ham ko'rsatdi. Tayyor. 4-chi paketlarning gazlari mana. Shunkasi ham bor. Kim o'tgan? Polli mashina shunka. Shunka. Ha, 100% shunka. 4-chi paketlarning gazlari mana. Mana gazini ko'rsatibsiz. 4-chi paketlarning gaz. Oldi amerikanki, original. Bu nimasi? Orqa optiri. Xo'p, narx qanaqa ekan? Mana uni ko'rsangiz, haqiqatdan uni ana ja xo'p bu odam haydagan. Daje men yo'llardan ko'ryapsiz. E'tiborsizpet qildi. Men siqib qo'ygan, sportivga qilib qo'ygan endi. O'zi uchun qilgan. Karnizlarni ko'raylarmiz. 15.7 15.700. Ha, 15.710miz. Aha. Ha, buni ham kelishsiz, chiroyli naqlada qilib beramiz. Kraskasi qanaqa ekan? Kraskasi toza, hali buni bizga hali supedan qilmadik tayyorlashga. Aha. Mana mana bitta miyatinasi bor. Xudo xolasi bu miyatinlarni ham to'g'rilab chiroyli qilib qo'yamiz. Kimga qiziqroq bo'lsa, kimgadir navrotli mashina deyishadi, ja mers bo'lmasa ham. Ha. Jentlarga qanaqa navrot bo'lsa qoraga tushuradi, chiroyli turadi. Tayyorlovga ruxsatlari bor. Shu 4-chi paketlarning gazlari bilan tayyor holatda. Yana bir mashinamiz bor. Mashinamiz bor, ha? Tepada uni ham bitta ko'rsatamiz. Yili 18 qora. Uni ham bitta ko'rsatib o'tib ketamiz. U ham tayyor holatda. Boramizmi? Ha, qora. Ketdik. Yuring, ha? Mayli. Obunachilaringizga qiziqroq bo'ladi u ham. 2018 qorasidan. Ha, 2018 qorasidan avtomat. Avtomat. Polni shunki, oldi orqa chiroq. U ham shu puli shirin Jahongir, puli shirin qilib azonaqlarni qilib beramiz. U ham uspet qila olmadi, o'shanga tepada qolib ketib qoldi, bu yoqqa o'kira olmadi. Bu yoqqa kirishga vaziyat bo'lmay qoldi. Ne, o'sha to'liq qoldi kechpayt. Baraka bo'lib qoldi, o'sha yangi tepaga qo'yib qo'ydik. Uni ham hozir ko'rsatib o'tamiz, tekshirib o'tamiz. Do'stlar, boyagi Abbos aka aytgan jentra shu 2018-yil. Ko'rsatib ketamiz buni ham. Original amerikanka faralar qo'yilgan ekan. Hop, motor qismini ko'rsatib ketamiz. Abbosimizda bor, mashina benzinda. Kraska qanaqa edi uka? Kraskasi toza. Toza mashina. Petno ish narsa yo'qmi? Yo'q. Balonlari ham yangi turibdi. Xo'p, salonni ko'rsatib ketamiz do'stlar. Malibu 2 rul, chexol, poli, hamma narsa qilinibdi. Yurgani 72588. Bagaj ochiq. Optra fara. Narxi nech bo'ladi mashinani? 14 ming deda boya Abbos aka. Laminatlar qilingan ekan bu yoqda. Xo'p, bunga ham boyagi nomerlarga telefon qilib savdolashib olaverasizlar. Mashina shu holatini ko'rsatib o'tib ketdim. Narxi qanaqa uniki? Narxi necha? Unichi 13.8 dan. Uni ham kelishsa, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Kraskalar toza uni? Ha, kraskalari top toza. Oldi amerikanki, orqa optiri. Polni mashina shunki. Hozir tepa to'pni ham bitta ko'rsatamiz. Bu yoqda mashinalarimiz mana hammasi shu. Hozircha ko'rsatdi bu yoqda hammasi. Ha, hammasi ko'rsatdi. Endi o'zimiz ham mashinalar.
daha halis yani maşınlı olamız yani kirmegen maşınlarımız var. Yani bir kalı teylemeyen maşınlarını üspet kılamayalım üstüye veremiz. Teyleş yani minyatinler olsun, minyatinler çıkarıp kreski toldurgen joylar olsun, kiçkinli kiçkinli toş teygen olsun. Bunu harabara kreski toldurup, teyler, keramik, peyrop kılış gerek. Videomuz hem 40 minuttan açıp gidip de tügertegen bolar ha eğer bu maşın. Bolu bolu, sizin mesleği şu. Omon ichilar zeh qochmagan bo'lsa bo'ldi. Otasiga rahmat bergan ma'lumotlaringiz uchun. Sog' bo'ling. Obunachilaringizga gaplaringiz bo'lsa oxirgi. Obunachilaringizga yaxshi so'zlar ham, hammalarni mushuklarni bayramman deydi. Tabriklayman sizni. Okalarimiz, ukalarimiz vatan himoyachilarining kuni bilan hammalarni tabriklaymiz. Sog' salomat bo'linglar. Yana chiroyli obzorlarda ko'rishguncha deydi. Xo'p. Abbos akan nomeri ekranda qaysidir burchagiga chiqarib qo'yaman. Telefon qilib ma'lumotlarni olaverasizlar. Biz bera olmagan ma'lumotlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar. Vaqti shu 9 dan keyin, kechqurunda 9 gacha. Ey, qavrusi, mana ja kech qilsam edi. Yarim kechasi telefon qilsa bu. Shunda dam olgan bo'lamiz. Do'stlar, rahmat hammaga shu joygacha kuzatib kelganlaringiz uchun. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'lasizlar. Like'larni ayamay bosing. Sizga ham rahmat. Baraka toping. Sizga omad. Yaxshi kunlarni ko'rishingiz, Jahongir. Sog' bo'ling.